Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari hamda bizni kuzatib borguvchilar. Agar kanalimizda yangilardan bo'lsangiz, obuna tugmachasini, videolarimiz keng tarqalish uchun bittagina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Butun dunyoga taniqli va ko'pchilik tomonidan xush ko'riladigan ziravor qora sedana faqat taomlarga yoqimli qo'shimcha emas, balki ko'plab dardlardan xalos qiladigan dori hamdir. Uning urug'lari yoqimli, achchiqroq ta'mga ega. Shuning uchun ko'plab ovqatlarga qo'shiladi. Bu ziravor ayniqsa Osiyo va Yaqin Sharqda yuqori qadrlanadi. Aynan shu mintaqa odamlari ilk bor uni dori sifatida qo'llay boshlashgan. Aytishlaricha Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qora sedana haqida ko'p kasalliklarga davo, faqat o'lim oldida ojiz degan ekanlar. Misrliklar esa u bilan firavnlar qabrlarini bezashgan. Xo'sh, ushbu o'simlik nimasi bilan foydali? Uning yordamida salomatlikni qanday mustahkamlasa bo'ladi? Bu o'simlik urug'lari ko'plab shifobaxsh xususiyatlarga ega. Organizmdagi turli tuman biologik jarayonlarga ijobiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Qora urug' quyidagi ta'sirlarni ko'rsatadi. Immunitetni mustahkamlaydi, shamollash va yallig'lanishning oldini oladi, ko'plab virus, bakteriyalar hamda zamburug'larni yo'qotadi. Regeneratsiya jarayonini kuchaytiradi, yoshlikni uzaytiradi, erkin radikallardan organizmni himoya qiladi. Fikrlash jarayoniga ijobiy ta'sir ko'rsatadi, stresslardan xalos qiladi va ko'tarinki kayfiyat beradi. Og'riq qoldirish va spazmolitik effektga ega. Jigarni himoya qiladi, unga tiklanishga yordam beradi. Ichak parazitlarini haydaydi, o't ajralishini rag'batlantiradi. Ishchalik qobiliyatini oshiradi, hazm qilishni yaxshilaydi. Qon bosimini gipertoniyaning ilk bosqichlarida samarali tushiradi. Saraton xoslalarini o'sishini sekinlashtiradi, ularni paydo bo'lishini oldini oladi. Sochlarni qayta tiklanishiga yordam beradi. Ayollarda sutni ko'paytiradi, organizmdan toksinlarni chiqaradi. Bunday keng qamrovli ta'siri uchun qora sedana ko'p kasalliklarni profilaktikasi va davolanishida qo'llaniladi. Urug' jigar, ichak, o't qopi va meda kasalliklarida yordam beradi. Uning asosida tayyorlangan vositalar qorindan bo'lishi, diareyada ham yordam beradi va ovqat hazm qilinishini yaxshilaydi. O'simlikning foydali va zararli tomonlari olimlar tomonidan o'rganilgandan so'ng, bugungi kunda farmatsevtika va kosmetikada dori preparatlari va foydali mazlar ishlab chiqarish qo'llanilmoqda. Hozir ayniqsa qora sedana yog'iga talab katta. Buni o'zingiz ham kosmetika do'konlarida kuzatishingiz mumkin. Organizmning zararli ta'sirlarga qarshi turish qobiliyatini oshirish, sog'liqni mustahkamlash uchun sharq tabiblari tez-tez qora sedanani iste'mol qilib turishni maslahat berishadi. Qora sedana urug'larining salomatlikda qo'llanishi. Qon bosimini tushirish uchun ziravor urug'larini kun holatiga keltiring. Hosil bo'lgan unni bir stakan qaynagan suv yordamida aralashtiring. Ushbu vositani ertalab nonushtadan oldin iching. Tish og'riganida kukun holatidagi urug'ni zaytun yog'i bilan pastasimon quyuq massa hosil bo'lguncha qadar aralashtiring. So'ngra uni tishingizga surting. Agar buyrak va o't qopida toshlar bo'lsa, har kuni ertalab maydalangan urug'larni va asalni aralashtirib iste'mol qiling. Tomoq og'riganida bir qoshiq maydalangan sedana va bir stakan qaynatilgan suvdan tayyorlangan damlama bilan tomoqni chayish tavsiya etiladi. Agar sizni uyqusizlik qiynayotgan bo'lsa, bir stakan iliq sutda bir choy qoshiq asalni eritib, unga asalga teng miqdorda maydalangan urug'dan qo'shing. Hosil bo'lgan aralashmani kechki ovqatdan biroz oldin iching. Terining yuqori qavat kasalliklarida qora sedana yog'ini shikastlangan joylarga har kuni surib turishni tavsiya etiladi.
Shamollashda o'simlikning maydalangan urug'larini o'rtacha kattalikdagi idishga solib, ustini yopib 10 daqiqa qaynating. Keyin qopqoqni ochib, boshni sochiq bilan yopib, idishdan chiqayotgan bug'lardan 10 daqiqa nafas oling. Agar siz tavsiya etilgan dozadan oshmasangiz, qora sedana hech qanday zarar yetkazmaydi. Ko'p miqdorda bo'lsa, ichak va oshqozonga nojo'ya ta'sir qilishi mumkin. Bu o'simlikdan foydalanishda gipotoniya, ya'ni qon bosimining pastligidan azob chekayotganlar ehtiyotkorlik bilan foydalanishi kerak. Undan butunlay homilador ayollar foydalanmasligi kerak, chunki u bachadan qisqarishiga sabab bo'lishi mumkin.